transport vositasini yoki u bilan sodir etilgan turli noqonuniy harakatlarni ijtimoiy tarmoqlarda ko'z-ko'z qilish holatlari uchramoqda. Internet tarmog'ining chegarasi bo'lmasa ham bu harakatlarning oxiri bordir. Mana shunday holatlardan biri Qo'qon shahrida sodir etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Lacetti rusumli avtomobil haydovchisining yo'l harakat qoidalarini qo'pol tarzda buzib harakatlanganligi va pistolet hamda ov qurolini namoyish qilgan holatda tasvirlangan videolavha tarqaldi. Ushbu holat Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilganda ushbu transport vositasi Uchko'prik tumani Toshkentlik Guzar mahallasida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lib, video tasvirdagi holatda avtomobil uning 2004-yilda tug'ilgan o'g'li boshqaruvida bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shu o'g'lim boshqaruvida bo'lgan Gentra rusumli 01Z077LB qora jentrada yo'l harakat qoidalarini mensimasdan shu ijtimoiy tarmoqlarda video chiqargan avtomobilni ruxsatnomasi boshqaruv qaroz holda qolganligidan foydalanib o'zi ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan video chiqargan shu videoda ko'rsatilgan to'pponcha bu zajigalka to'pponcha bo'lgan shuni ko'rsatgan narigi nimasi avtomat deb ko'rsatilgani u o'zimni qurolim bo'lgan u haligi ovchilar jamiyatiga nimasi bor ruxsatnomasi bor qurol bo'lgan vazdushka quroli bo'lgan endi mana shu tarqalgan video bo'yicha har xil munosabatlar bo'lyapti ijtimoiy tarmoqlarda endi bu o'g'limni nimasi tarbiyasi boshqasi bilan qattiq o'zim shug'ullanaman xudo xohlasa kelgusida bunaqangi ishlar qaytarilmaydi. Farzandining nazoratsiz qoldirilishi uning huquqbuzarga aylanishiga sabab bo'ldi. Video tasvirdagi pistolet tekshirilganda yondirgich ekanligi, ov qurolining barcha hujjatlari mavjud ekanligi ma'lum bo'ldi. Ammo uning 2004-yilda tug'ilgan farzandi transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarganligi hamda qoidalarga zid ravishda transport vositasiga tovush chiqaruvchi qurilmalar o'rnatganligi ma'lum bo'ldi. Albatta, ijtimoiy tarmoqda ko'z-ko'z qilish uchun sodir etilgan bunday harakatlar uchun qonuniy chora ko'rildi. Men o'zimni ijtimoiy tarmoqlardagi kanalimga doimiy ravishda rasm videolar tashlab turardim. Mashinaning oynasidan otilgan pistoletda otilgan video u aslida zajgalka bo'lgan. U kanal uchun montaj qilingan. Qora vazdushkaga keladigan bo'lsa, vazdushka aslida dadangga tegishli, uni hamma dokumentlari joyida. Kalashnikov u menga tegishli emas. Uni boshqa kanallardan yuklab olganman. Qora rangli 077 Gentra'da sirena migalkalarini qo'yib, noqonuniy harakatlar qilingan uni tan olaman va qilgan ishimni afsusdaman. Tengdoshlarimga tavsiya bermagan bo'lardim. Bu darajaga kelishini o'ylamagandim. Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishning ham, jamiyatda yurish turishning ham, transport vositasidan foydalanishning ham o'ziga yarasha qonun qoidalari mavjud ekanligini unutmang.